Yaşı davramız vətəngə inqilab bu gəni məsədə, o Romli davriyədə. Mən yaxşı isimə kilədə ki, davriyib də yəni uqiyyətkən pələgə bizə soranduy bülüb, nəmə bülədi. Ər il cəşm bu məxşim bəsə, bizə bir o ilgərə umudəqibiz bəridə, taranalay uqlədi, formillərimiz tarifədən Oramlı idi, hiç təşviş formülləri bizə yox idi. Bizə əgər keçsə idi, bizim dərsimiz başqa vaxtdan bizənin timi Taranaga olsa, dərs oxumaq üçün bəsək, Tarana üçün, cəşin üçün bormaq üçün bəsək, bizənin formüllərimiz icazə verirdi. Mən məsul bölüb, qabiləgi oxuş üçün qabul getdim, orqa inqilab böldü. Orqa köp bir arzularla getkən idim. Orqa vaxt ki, mən qabiləgi komiyyə böldüm, mən otam qoymas edilər. Onam, meni opalarim shular meni tashviq qilib meni yubordilar. Vaqti ki badbaxt onam o'rdan men foriq bo'ldim, kelib bir ulusvali foriya Qaysarga qobila bo'lib ishlamoqqa vaqtimga shifoxonani qo'ydirdi. O'sha davronga ixvoni deydilar, ixvonilar. Sonra o'sha paytdan tashvishlar, mushkulotlar boshlanib ketdi. Ammo men qo'ldan bermadim o'sha istagan orzularimni. Qaysarda shifoxonasini qo'ydirdilar, meni familiyam ijoza berdi. Men mana shifoxonasi bo'yicha ishlasam. O'sha zamon o'zingizni mushkulotdan ozod qilish uchun biror harakat qilganmisiz? Agar men foriq bo'lib keldim, agar men Qaysar shifoxonasini qo'ydirganga, menga otam aytdilar, "Kel, o'ltirib qolin to'qigin" dedilar. Men aytdim, "Men dars o'qiganman" dedim. Men shunga muboraza qildim, familiyam qobilga men faqat o'sha maslakni tanlab edim, o'sha maslakimni idoma berdim shu kungacha. Qolinga bormadingiz? Qolinga bormadim. Buni hozirgi zamonni qaysi davr bilan muqoyisa qilasiz? O zaman yaxshiroq edi, olki zamondan ko'ra. Ola javonlarga ozodlik yo'q. Agar ozodlik bo'lsa, tashvish bor. Ammo bizda qizlarimizni, o'g'illarimizni ozod qo'ya olmaymiz. Masalan, bir vaqtda bir barnoma bo'lsa, bir program bo'lsa, maktabga bo'lsa, bizga tashvish bor. Bahotir g'urush bor, janjal bor, sharoit yomon, yomon vaqt kelgan. Yaxshi esimga, men sinf 6F bo'lgan pillamga, men maktabga o'zim yakka borib kela oldim. Ammo meni qizim olish pilla maktabga ketsa, men bir ko'chani boshiga chiqarsam majburman bir tamir yasab yorsamki, bahotirki bir misol aytsam, shu ko'chamni ichiga bir amniyat joy. U kun qizim maktab ketayotgan, bir boskilakka kelib, diskavlni kashalab, qizni talab taylagan. Endi fikr qiling, shohardi ichiga biz o'zimizga amniyat his qila olmaymiz, oromlik his qila olmaymiz. O'sha vaqtlar kiyinish, mana bu liboslar qanday edi? Mana hozir qanday? Bu pilla bizni kiyishimiz bu pillaga farq qiladi. Fikr qiling, oli chodari bo'lgan, mardim sharoitdan chodari, ammo bizda u pilla chodirimiz yo'q edi. Biz jirob kiyedik, biz o'sha uniforma maktabda munazzam biz istifoda qildik. Ol u gap emas. Faqat ayollarga shu qiyinchilik bor edi. Davriki biz navjavon edik, formula taslim olib qizlarni har yoshga kelib bo'lsa beredilar. Pulni muqobilga sotadilar. Bu javonlarga, qizlarga bu ozodlik yo'q edi-ki, aytsa-da biz dars o'qiymiz, biz yerga tegmaymiz. Formula taslim oladi. Ammo ol 1 yillik fisat bu pullar javonlar taslim oladi. Masalan, formula muqobilga aytsa, ta'limim bor, bir vaqtda zavojim emas. Ozodlik hamma narsa insonga beradi. Ozodi ijtimoiysi bo'lsa, bir joyga ishtadi, darsiga, ta'limiga, vazifaga hamma narsaga ishtadi. Menga hamma ozodiya ikki bir xotinga berilgan edi. Hamma ozodiki daxil chavqotga bor edi menga berilgan. Shu bilan men is qilamanki, bir marta jamoaga ishlay olaman, uyga ishlay olaman. Hamma narsaga bir ozodiy daxil chavqot, ozodiy ijtimoiy menga fazli xudo bor.